Ерекше әлемің, жүрекке ән едің. Бояусыз өмірді сен келіп сәндеттің. Әнімнің әуені өзіңе дәмелі. Шын сезім бақыты тек саған тән еді. Жанымның айқайын тек саған айтайын. Ұғынсаң, қасыңда боламын әрдайым. Сөзіме сен менің, сен ғана керегі. Сендіріп бағыма, келе ғой жаныма. Өтсе де аз уақыт, айналдың барыма. Боламын қасыңда, сезімді жасырма. Қолымнан ұста, ұшам десең алысқа. Сезім зымырап құлаштайды ғарышқа. Дәл осы тұста, жақын емес алыста болғаннан соң ғашық. Қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы. О, қолымнан ұсташы. О. Ғашық қып сәніңе, дем бердің әніме. Айналдың кездесіп өмірдің мәніне. Басқаға көнбедім, тынысым сен дедім. Жаралы жүректі сен келіп емдедің. Жанымның айқайын тек саған айтайын. Ұғынсаң, қасыңда боламын әрдайым. Сөзіме сен менің, сен ғана керегі. Сендіріп бағыма, келе ғой жаныма. Өтсе де аз уақыт, айналдың барыма. Боламын қасыңда, сезімді жасырма. Қолымнан ұста, ұшам десең алысқа. Сезім зымырап құлаштайды ғарышқа. Дәл осы тұста, жақын емес алыста болғаннан соң ғашық. Қолымнан ұсташы, қолымнан ұста. Ұшам десең алысқа. Сезім зымырап құлаштайды ғарышқа. Дәл осы тұста, жақын емес алыста болғаннан соң ғашық. Қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы. О, қолымнан ұсташы. Ama menga qilsanglar qayshi umrim qilasiz. Otam umri magan uchun xalta to'xtatasiz. Jonimiz sog', sumkani bekorga ko'tarib keldim, ammasi. Xush bulduk. Hamisha quda qudag'ay jurayik. Oppoq unlarday bo'lib, yo'limiz ochiq bo'lgan. Bular betiga chekib tashlagan. Muzikantlar qani? İçeride. İçeride mi? Xo'sh, Murat. Etigim tozaydi, hech kim urmaydi. Bir ikki o'zim Tamam, altı ming Al. Etigim chichikda o'zim urlaman. Olaman, joningiz sog' bo'lsin. Har olmayapman. O'zi qandaysiz? Yetib keldi. Alaykum. Alaykum salom. Satish. Biz geldik, bile gelmesin. Kız da aktif geldi. Hoş bulduk. Assalom qizlar. O, katta amma chiqdi ko'rishga. Sen nima qochib? Kamerachilar bor. Kamerachilar, iyi. Kamerachilar usti. Hoş geldin. Hammamiz omon eson ishlashib, hamma ishimizni bitkarib, uyimizga, joyimizga, mamlakatimizga borib, bolalarimizga, otalarimizga, inalarimizga borib qo'shay, Xudojon, ikki josham qo'shakar, o'ni bilsin, baxtli bo'lsin. Xo'sh keldingizlar. Hoş bulduk. Barış gelişlerim. Borish kelishlar. Rahmetçilim. Kutlu olsun. Qani? Yaxshimi, sog'likmi? Insonlar yaxshimi? Qanday qizim yaxshimi, sog'likmi? Xudoga yaxshimisiz, sog'likmisiz? Hamsiya qiz qanday zo'rmi? Xudoga yaxshimisan? Go'zal singlim qandaysan? Yaxshimisizlar? Yigitlar qanday yaxshimisizlar? Sog'likmisizlar? Omon eson yana to'yni boshladinglarmi? Omon eson o'tkaringlar, nima bo'lsa Xudojon sog' salomat g'ana. Ket, o't. Şurada çıkar kaytasınlar. Sen uç. Birov shu Amin. Amin. To'ylar ham bo'lsin. Amin. Sizlarga ham olsun to'ylar. Rustam yaxshi Şükür, yaxshi, salomat bo'lsin. Şükür, şükür, salomat. Tinchlik, sog' salomat. Xudoga shukr, hamma yo'li. Horma var. Ha, o'tirib tursak Rustam. Mola, şurada uzat. Teyze. Kaç kaç kere kal. nima sotdi? Mana, sharpa qo'yadi. Hadi çatı Nima deyapsan o'zi? Yo'q, öyle deme, kuşçuyuz. To'ylar ko'pcha Hammada bormi? Bo'ldi. Ma'ruf kim? Ma'ruf. Kim? Valla ansındır. Jigitlar olar. Ertaga kech chiqmayib, pagoda qish, dekabrda uchi, eslaringda bo'lsin. Oqshomga jeb ichib, arqayin oqshom o'tiramiz. Hozir tezroq kelin deb qochayin, hammamda xiyol aynimay. Boshlab Yok, bakmayın. Hammani xiyolini olmay, Советская женщина dedi. Koyup koydum içti joyga. O'ziga qilib, o'ziga chiqib. Ama men lashaq qilib bermasam 35 razmerda. Laşık var benim 35. Aleykümselam. Yaxshi Xudoga qo'ymasin. Aga, Gulshan. Qo'yma. Ama makyajını sıkın. Hamma makyaj shu, boshqa yo'q. Malışıp sadıklarda qolib ketdi bu kunlarda. Shu kunga suratınızı ko'rib, Shu suratni chiqarib 96'da 36 yaşında şurada. Anlatalım bana. 9 May. Dinler ya. O güzel. Güzel. Ha, Bu kişilerde bu kishi Guldistan'ın abisini. Родной. Xo'jayini qani xo'jayin? Ukam hushirak tanmayman. Qiylar boshlasın bu sarı jumperda просто necha o'tirmaydi. Qilib şey bor ekan, endi berdi. Kulmay o'tirgan ekan. Bu Guliston olg'a chiqqan qizi. Qiymat qizlari, jaqin qizlardan, jaqin bular qiymat bilasiz. Bu abisini so'radi, singlisi, men o'rtaliq dushman daldaning chibarasi. Men o'rtada Muzaffar taniyman, Ma'rifni o'rtada ularni tanımayman, Muzaffarning yoshlarını. Benim abamın aldığı çıkan kızı da Minası. Hoş geldin. Kildi hala. Oğlum canım. Atıştır var oraya. Akşam geldim 8'i Nevremman gelinim şakasını asmasa sarma koyun da böyle. En zamanları Men tanıştığımda hemşelerimiz. Yok yok yok, bu köyünün karısı. Abam ikinci oğlu buldu. Buldu mu? Güldistan'ın oğlu mu? Ha, Güldistan'ın mı? Siz Güldistan, Gülmeriler karıştırdınız. Karıştırdınız. İçerisi. Bunca yaklaştırsak. Bunların uşaq dönüştürün ki, mikrayında. Akşı var, 17 yaşa kız olmağında darın ayakta yutarım. Bir tazım bir bize lalacan, bir tazım bir ammelerge. Köp yaşa, köp yaşa. Oturğaylar. Oturğay. O'zbeklarga kayırımız kam. Pishagacha to'qay solam berib jatadi. Beraver tazim. Yeni o'zimiz shunda. Aka assalomu alaykum. To'ylar qulli bo'lsin, borish kelishlar yana ag'ayim bo'ldi. Akajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Egamiz o'ljiring, hamisha kattamiz. Ana. Hammashka o'tiribdi. Guliston keldi o'tiribdi. Man chechim. Assalomu alaykum baba. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Hammangizlar? Lalayım babasını bunu al. Katta amma. Onlar endi jigitlar. To'rtlar kiysin. To'rtlarni kiysinlar. Çatayın alttan. Çatal kiysinlar. Qattiq qattiq. Haydi. Молодец, baxtli o'sib Turkmaniston davlatimizda bir ko'rinlikli mashqala bo'lib, hammani izzatlar, hurmatlab yuringlar. Молодец. Nargiz chapal bormi? Ko'p bo'lsa ha, işte bir-birlarining tomoqlariga qarab, tavla zatlar yedirib, o'rgilib. Ha? Rustam, nima bo'ldi? İşte ekan, işte. Endi nima bo'ladi? Van qilib ishlamaydi dedi. Nomer bormi? Shunisi ketmaysanmi? Nima ketmayman? Men katta qudolay. Katta shunga aytyapman-da. Sportsmen ko'p ketasan. Güle güle kullan ki. Belini zıdırdatıp boyla. Chechilmasda. Chapon kim kiydiryapti? Fatush, Kechasi. maktab qilib qo'ylar Fatush. Bo'lib qoladi. Şey qilib yetirib kerak. Uni chechmagan bor. Yo'q, chechma emas-da u. Muzaffar kerak. Davomat qilib kerak. Qo'lni qo'rqmasdir. Kecha o'tin jipagini qil. Bu yoqdan Tarixdan o'tin chicha Tamam. Oyna bir apirib jo'ra. Oyna ko'rsatib. Yomonlikqa tuzlaring tushmasin, balali chaqali bo'lib o'ynab o'sib, qo'shsa qarib, ishlab yurgan nasib qilsa. Ko'tar. Ko'kazma, turgan. Qaysi o'shira kelinmi kuyov? Kuyovimiz ushiray. Hikoyat ushiray, baxti ondan ham ushiray bo'lsa. Bo'ldi kim? Bo'ldi. Oyna ko'rsatam qo'l. Ikon bilaman. Kuyovim bermayman hammasiga. Молодец. Bo'ldimi? Bo'ldi. Hamma ro'molni juvitma. Ro'molni juvitma. Qani ro'molim? Ro'mol ham bildingmi? Men senga ro'mol olib, sizga ro'mol olib. Ay, молодец, barına shukr. Bo'ldi. Nima Duo bering endi. Amin. Sog'lik, esenlik. Yurtimiz tinch bo'lsin, elimiz obod bo'lsin. Ikkoving qo'shcha qaringlar, o'ylab bo'lsinlar, nasib bo'lsa umrlaring oxiriga davr bir-biringni izzat qilinglar, bir-biringni hurmat qilinglar. Nasib bo'lsa bu yerda ishlab hamma niyatlarga Xudoyim yaxshi yetib, duo beradi-da. hamma niyatlarga yetinglarda mamlakatimizga borib katta bir go'raldali semiya bo'lgan. Xudoyjon otalaringga, enalaringga hurmat qilinglar. Ikkoving bir-biringni ota-enangga hurmat qilib, bag'itli qo'shcha qaranglar. Ay baxtli oltin taxtli bo'linglar. Rahmat. Inshaalloh. Rahmat. Rahmat. Rahmat singlim. Babasi ham duo bersin. Akammi? Babam duo bersin. Aka duo bering, u aka. Shishga qo'yinglar, guruhchi. Ha. Aka, nevarangizga duo bering. Siz ochdim, pomni. Biraz şuradan tutabilir miyiz? Sal oldinroq. Akam. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ve barak aleyhe teslimen kesiren kesiren velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey Allah'ım, Allah'ım, aziz şeyhler, İslam'dan sonra başı balalara koşa versin, ölmesin, rızkı devletli olsun Allah'ım, balalı canı almışsın, Qayında qaynatağa yeke yapayım, kerakli kerak kelin bo'lsin. O'nim o'ssin, nasib bo'lsa qo'sha qarisin. To'ylaring omon tarqasin, chiroyli farzandlar olsa enasiga, butun yelim keraksin, tillar bo'lsin Allohjon. Allohjon o'ziga topshirdim, yaratganiga qudratli kuchi, azizlarga, shayxlar o'ziga topshirdim. Pirlarimiz o'ziga topshirdim. Kim yuzi ko'tarib qo'sha qarisin, o'nim o'ssin, balali chorali, rizqi tilab. Amin. Aytganimiz kelsin. Aytganimiz kelsin, akajonim, opam bo'lsin. Al, al. Mag'firun. Sina omonat, Sina Allohga omonat. Yaxshi yaxshi. Alloh qizlar ko'p sunnatni. Chingiz kel. Yo'q, yo'q, yo'q. Biraz rica ettim. Lütfen. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Şimdi doğru, şimdi. Nima niyatsa niyat, mamlakat ko'rolda shu yerda qilgan xizmat qilgan, videolarga, muzikantlarga qilgan Singillarga, ukalarga hammasiga rahmat. To'yni ham nasib qilsa organizat qilib omon senga oshqimga intifoqini o'tkazaylik nasib qilsa. Qizim ham bordan yerdan bordi, Alloh qizi ko'p bo'lsin. Kuyovini qo'sha qarsin, hech problema bo'lmasin, nima bo'lsa niyatlar yetib tursin. Yo'llarim oqib tursin. Mayli. Жаңағы Oturing. Yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvalli juvalli. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Ey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Hali hamma davrida o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y to'ylar muborak, to'y to'ylar muborak. Kastim shimli sho'xlar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey muborak, muborak, to'ylar bo'lsin. Tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvalli juvalli. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Ey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Hali hamma davrada o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y to'ylar muborak, to'y to'ylar muborak. Kastim shimli sho'xlar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Давай. Birazcık anılar çekmedim. Kapıdan yanına gelip olmaz. Taraftan Врачка телефон ваша. Şakır çayını Tamam şakır çay. Qayerda qolib ketdi? Men indirmaydim uni. Peçete alıp qaytma da. Sırada Norik. Norik peçeteden bereceğim. Arkasından maruf ma? Maruf peçet al da. Kelinning do'sti ham benim. Öne geçme, öne geçme kameradan öne geçme. Şuralar kara. Yok yok yok. Bilýänmi men sensiz hasratly bu başım. Gel bağışla menin yanlışım, soğuk kışım, bağlar durmuşum. Bilýänmi seni men canıma denep söýenmi, Yürek uğruna adın diyenni, duyan mı, duyan mı? Ava, baladan tushmadik hech. Boshlarga borguncha yarim belimiz o'ynab, Kızım, elo video. Ava, dua bersin. Anivaram bilan kuyovim xursand jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa xursand qarib, bolali chaqali bo'lib o'ynab o'sib, davlatimizga, yurtimizga, ota enasiga, og'ay qarindoshga juda bir kerakli, aqlli bir mashg'ala bo'lib yursin-da nasib bo'lsa. Hammamizning jonimiz sog' bo'lib, mamlakatimizga omon eson ketaylik nasib bo'lsa. Ora qatnashimiz ham uzilmasin. Xudochilik, mumjilchilik deydi. Bilganda tomog'ini og'ritmay bosar edi kuyov deb. Kuyov bilganimda hech og'ritmay bosar edim. Shu ham og'ritmay bosgansiz. Lekin og'ritmadi burada. Qo'lim jengil uchun kuyov bo'lib qolganda. Ko'zi yoshdan to'lib turg'ich edi. Og'ritmayman, o'g'lim, og'ritmayman. Kuyov bo'lib qolmasin. Kuyov bo'lib qolsin. Xudojon. Jon sog'lik bersin. Hoş geldiniz. Nima ketasiz? Bir kasa ovqat chiqarsa ketasiz. Bunlar qulluq. Kamera qara. Kulib kulib kiy. Kelinning sadaqasi bilan kelinning siybi. Ben ochiqdasa, toptirdi endi. Nima qilamiz? O, askarchani. Yaxshi kunlarda kelinglar. Öyle bir zat kiydircek. Mana Gulzaram bosib. O'rislarning aytganday. Откроем. Hamma ikki tarafga. Ana chapa, ana. Ko'rdingizmi? Marif qani, marif. Başka çok çok. Balalarning chapani havasida endi boshqachaga o'tib. Endi bana juvay o'tiring. Men qo'yib turayda birov. Mana ko'ribmanmi Hasan? Siz ikki taraflaysiz. Ikki taraflaysiz. Siz kimsangiz? Bo'sh bo'lsa qo'yib ko'rdim. O'rtada katta qudag'ay. Guliston qaysi? Gulchaga ikkinchi ular da endi. Lala sen zarurmi? Menga 46 yil bo'ldi taylaganman. 46 yilmi? Men 39 kun ochib Qaynotasiga, ina otasiga vafoli kelin kuyov bo'lsin. Hayot shunni bo'lsin-da, shurya kelsak ham to'y deb kelaylik. Baxtlar quvonch kerak, bolali chaqali bo'lib o'ynab o'sib, yurtimizga, og'ayin qarindoshlarimizga eng kerakli, eng bir obro'li mashg'ala bo'lib yetishsin nasib qilsa. Hammamiz omon eson uyimizga ketaylik. Qo'llaring qullu bo'lsin. To'ylarimiz qullu bo'lsin. Qo'llarim qullu bo'lsin. Qo'llarim yoshlar qullu bo'lsin. Gulmira seni kız ko'rmay qoldim, Rashid qo'ydingmi? Rashid qo'ydim. O'ylamaganlarga juq Rashid tegadi ishlar emas, o'ylamaganlarga juq deyapti. Yana qochanda o'ylanadi, topildi turma. Gulmira Qaysi Gulmira? Ey shapka. Adilla tutqona boshqa. Chorshamada Kalinda. Tamam. G'ayrat qilinglar. Rahmat hammalaringizga. Gulmira, Amiraga beray. Sayranı past tushmaydi chambarga. Siz Gulistonda aytyapsizmi demanda? Gulistonda Ikkovi o'xshaydi. Hamma ikkovi. Uzhits.net birinchi musiqiy portal. Senga o'tgandim tapchga Zara. Voy jonona, bo'ldim senga parvona, rubobim so'zi yo'q, so'zlab bergin janona. Ko'rim ipa so'lasi, namunali foydali, bo'lg'un bola chiroyli, gapimga javob. Sani o'zing bir yona, man bir yona. Qadam bosma man tomona. Bo'lmagin atrofimda parvona. Kun bo'larsan yona yona. Qoshingni qara deydilar, toshingni ko'rsat yor yor. Qoshimni ko'rib nima qilasiz siz akajonim? Yor yor, senga yoqadi Armani, Versace yoki Gucci. Yo'lingda qolma maqtanchoq, yuz gapdan bir ish yaxshiroq. Senga olib keldim Zara, Louis Vuitton, pulim biton. Qoldirma hammani hayron, gaplaringni muncha Yonimga o'tir jonim. Chuchvarani xom sanabsan. Yuzga bundan bittasida ma'no yo'q. Javobim tayyor eshit aslo yo'q. Seni ko'rsam yetishmaydi havo yo'q. Yo'limda o'ralashmagin maqtanchoq. Aka toyim Barbie, shokolad Mani, mashina bo'ldi pachaydi sabr qurchoq. Tegirmoni chaqbalagi, chimyonni yaxmalagi, nima kerak sanga, ayt topadi manga. Sani o'zing bir yona, man bir yona. Qadam bosma man tomona. Bo'lmagin atrofimda parvona. Kun bo'larsan yona yona. Senga yoqadi Armani, Versace yoki Gucci. Yo'lingda qolma maqtanchoq, yuz gapdan bir ish yaxshiroq. Senga olib keldim Zara, Louis Vuitton, pulim biton. Qoldirma hammani hayron, gaplaringni muncha Yonimga o'tir jonim. Chuchvarani xom sanabsan. Voy Ovchi chiqdi o'rmondan, choldi karmondan. Yo o'lasan, yo qolasan, kim biladi sen xolasan. Chuchvarani xom sanabsan. w.uzhits.net Mehmonlar qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Kostyum shimlar muborak, Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan hur keldi. Hali hamma davrida o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y to'ylar muborak, to'y to'ylar muborak. Kostyum shimli sho'x bolalar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kostyum shimla modli modli boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum shimla modli modli boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey, modli kostyum shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you. And no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. And this is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. You love me. The stars have all aligned, and right now is the perfect time to say I love you, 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 I do. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. Me. I found love in you. And no other love will do. That's why I love you. Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sog'lik yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi, hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor yor ey, modni kastim shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin uvalli juvalli. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Hey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kaz. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. To'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Kuyov bola qali tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin uvalli juvalli. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Hey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kaz. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Hali hamma davrada o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y to'ylar muborak, to'y to'ylar muborak. Kastim shimli sho'x bolalar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя дико мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да, ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Буря мглой небо кроет, вихри снежные крутят. То, как зверя нас зовут, то заплачет, как дитя. И если ты найдешь во мне, останови это мучение. В тот миг, когда я потерял тебя, там вдали падала луна. Падала луна. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя дико мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да, ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Без тебя нельзя, без тебя всё не так. Evet. Test 1 2 3. Test. Hayot bu insonga berilgan ne'mat. Bir kuni yorug' bo'lsa, bir kuni zulmat. Lek oltinga tengdir har bir soat vaqt. Unutmang azizim, umr g'animat. Hurmatli bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaklaringiz bilan san'atkorlarimizning ajoyib kuy va navolari ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Qarsaklar bilan. Osmondagi yulduzday, qoshi qora qunduzday, dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kuyov to'ra bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin kuyovlar davramizga. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, mana shu o'rtadagi mehmonlar. Bizga kelin kuyovlar ko'rinib tursin azizlar. To'yimizni an'anamizga ko'ra kelin salom bilan boshlaymiz. Gül qilgan, ikki gulni teng qilgan, kelin salom qilar. salomlari, sizga salom ya ya. Qabul aylang opajonlar, sizga salom ya ya. Kastim shimlar kiyganlar, yigit xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, kepomidan deganadi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, kuyovlarning oshnalari, sizga salom ya ya. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom ya ya. Barakalla. Sog' bo'ling yigitlar. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang kuyov jo'ra, kuyov to'ra. Qani jo'ralari bitta qarsanglar bo'lsin kuyov to'ra uchun. Muzaffarjon akamiz, kelin muborak, to'ylar muborak. Sizga salom ya ya. Qabul aylang kuyov to'ra, sizga salom ya ya. Chor tomondan kelib aka ukalar, og'ayinlar, amma xola bolalar, kelinning salomin qabul qilinglar. Shu xonadonga doim to'yga kelinglar deb kuyov to'ramizga kelinimizning oydek jamolini ochib qo'yishga ruxsat qilamiz. Bittasi muzika bo'lsin yigitlar. Qarsanglar bo'lib tursin. Baxtli bo'linglar. Barakalla. Endi mana shu o'rtadagi mehmonlar sizlardan iltimos. Sizlar o'rtadan chiqmaguncha vals boshlamaydi. Qani o'rtadagi mehmonlar, kelin kuyovlarning hurmati uchun o'rtani bo'shatingizlar. Iltimos hammalaringizdan. Telefonga tushiradigan bo'lsalaringiz o'tirgan joylaringizda tushiringizlar. Iltimos. Davramizda faqat kelin kuyovlar qolsin. Rahmat. Sog' bo'lingizlar azizlar. Endi kelin kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga valsga taklif etamiz. Marhamat. Just kids when we fell in love. Marhamat, kelin kuyovlarimiz, sizlarni o'zlaringizning joylaringizga kuzatib qo'ysak. Kelin kuyovlar, bugun sizning ismingiz yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz, chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Ko'ytomtog'ning tog'laridan, olmanorning bog'laridan, chaman-chaman gullari pok yurakli tillaridan salom aylar siz do'stlarga biz san'atkor tillaridan. Olpovushning dostoni, Go'ro'g'lining makoni, Maxtumquli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Bozorovlar hamda Do'stmatovlar oilasini hurmatlab, izzatlab kelgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, ko'rib turganimizdek, mana bugun ikkala xonadonda, ikkala oilada ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Muzaffarjon ukamiz bilan Lola kelinimiz. Kelin-kuyovlar, fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan, to'yimizda qatnashayotgan mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmayotgan Turkmanistondagi barcha qavm qarindoshlar tomonidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizni Alloh madadkor bo'lsin. Labingizdan kulgi, gul-gul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deymiz. Azizlar, shunday ekan, bugungi ikkala yosh Muzaffar bilan Lola kelinimizning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni kuyovto'raning Shamsiddin bobosini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Marhamat. Boshingizni baxtiga g'am ekmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tekmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday baxt topinglarki topgan baxtingiz faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin deymiz. Marhamat, Shamsiddin bobosi davramizda bo'lsangiz kelib, yoshlarimizning to'ylarini ochib bersangiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat Shamsiddin akamiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doimo mana shunday to'ylarga bosh bo'lib bering akajonimiz. Azizlar, shuning bilan bugun 2022-yilning 3-dekabr kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Essen Royal düğün salonida bo'layotgan Muzaffar bilan Lolaning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Bitta qarsaklar bo'lsin. Marhamat, kelin-kuyovlar, endi sizlarga o'tirishga ruxsat etamiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Azizlar, yana bir bora bugungi to'yimizga xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar degan endi asta-sekin qo'shiqqa navbatni bermoqchimiz. Albatta, bugun sizlar uchun nafaqat Turkmanistonimizda, bugun Istanbul shahrida, Turkiya davlatida o'zining xushovoz ovozi bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Mansurjon Saparov kuylaydi. Va albatta Mansurjon Saparovning ijodiy guruhi sizlar uchun xizmat qiladi. Shuning bilan birgalikda operatorlarimiz Atam Production Studio yigitlarimizga omad, Duman organizatsion Zayir ukamiz sizga ham omad tilaymiz. Yana bir bora xush kelibsizlar deb azizlar asosiyga qo'shiq navbatini Mahmudjon sizga yo'llaymiz. Ey rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'linglar, qo'shqani bilan qo'sha qarasin. Nasib bo'lsa, kelasi yillarga shularning farzand to'yida o'tirish nasib etsin. Marhamat qo'shiqlar bilan davom Berdi bu yar mana yalan ekan. Va'da berdi bu yar mana yalan ekan. Va'dasida turmay yurgan janon ekan. Va'dasida turmay yurgan janon ekan. Soy bo'yida uchrab mana qo'shin temirda. Soy bo'yida uchrab mana qo'shin temirda. So'ra bilsam elimizga mehmon ekan. So'ra bilsam elimizga mehmon ekan. Mehmon ekan. See. Get Ikkala yosh Muzaffarjon bilan Lola kelinimizni dunyoga keltirgan ota-onalari bo'lgan Hasan akamiz, yo'ldasta do'stimiz hamda kelinimizning otalari Yangiboy akamiz, bilasan yangamiz shunday niyat qilganlar ekan. Albatta bugun o'zlarining farzandlarini o'ylantirib, dasturxon yozib, mana shu yerga barcha qavm qarindoshlarni yig'ib, elga to'y bermoqdalar. Demak, to'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Azizlar, albatta bugun mana shu Hasan akamizni hurmatlab to'yimizga sinfdosh o'rtoqlar tashrif buyurgan. Marhamat, Hasan akamizning sinfdoshlari sizlarni tabrik so'ziga taklif etmoqchimiz. Har bir joyda azizdir mehmon, mehmonni mezbondan juda etmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon. Qadam yetgan joyga balo yetmasin. Marhamat, kelingizlar. Marhamat. Rahmat, bundasta siz ham keling. Marhamat, mana sinfdosh o'rtoqlaringiz tomonidan Hasan akamizga sovg'a salomlarni qabul qiling. Bitta mana shular iltimosiga binoan Hasan akamizning barcha sinfdoshlarini bitta qo'shiq bilan davraga taklif qilamiz. Maestro, keling. 77lar davraga. Başa gizli yapsın. bo'lgan Jo'rabek ukangiz tomonidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bitta ta'zim bajo keltirsangiz kelamiz. Ay yashang, baxtli bo'ling. Jo'rabek ukamiz tomonidan 200 lira pul prizi davramizga qo'yildi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin degan kelin kuyovlarimizdan to'y egalarini tabriklash uchun Yo'ldosdan do'stimizni sinfdosh o'rtoqlarga Beraber misin? Bir alsak. Marhamat davraga Yo'ldoslarning barcha sinfdoshlarini taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yashang. Barakallah. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, sinfdosh o'rtoqlari albatta to'ylaringizda qaytsin deb qolamizlar. Aziz do'stlar, yana ham kelin kuyovlarimizni tabriklash uchun so'zga O'zbekistondan tashrif buyurgan Maftuna ammasini taklif etmoqchimiz. Marhamat, hurmatli mehmonimiz, davramizda bo'lsangiz keling. Maftuna ammasi. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. O'zbekistondagi hamma qarindoshlar, ma'murlar sizlarga dunyodagi eng katta baxtni tilayman. Turkiyadagi eng baxtli oilalardan biri bo'linglar. Hamma havasimiz sizlarga. Omad, baxt, sevgi hech qachon ayrilmasin. Hamisha yuzlaringda kulgi lablaringda tabassumlar bo'lsin. Opam bilan ko'chamga arzimas sovg'am bor edi. O'zbekistonda martabali Qani marhamat, to'y egalarini davraga taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Judayam yarashdi Yo'ldoslar. Yaxshi kunlarda keyin. Sog' bo'ling, Maftuna opa, salomat bo'ling. Barcha mana shu O'zbekistondagi qavm qarindoshlarga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Albatta to'ylaringizda qaytsin deb qolamiz. Aziz do'stlar, mana davramizga to'y egalari tomonidan eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun chiroyli prizlar qo'yildi. Shuning bilan birgalikda Muzaffarjonning Gulnora mamasi Ahmed akamiz oilasi tomonidan 200 lira pul prizi qo'yildi. Hozir esa davramizda chiroyli qilib o'ynagan opa singillarimizga, ukalarimizga prizlarni taqdim etsak, to'yga qo'yaman. Men ismlarim tutgan mehmonlar albatta o'ylab turib, ko'ptirmasdan prizlaringizni olib ketingizlar. Gulchahon mehmonimiz qizil yupak ko'ylakda o'ynagan. Gulmira Gul xolasi, Nargiza singlimiz Botayeva, Shahlo, Zamira, O'razgul opalarimiz, Guldastaning sinfdoshlaridan Maysa, Shahzoda hamda shu yerda 77lardan Lola, Pardaxon, Xalida, marhamat, sizlarni ham tabrik qilamiz. Xudovandlarimizdan Roza opamiz, Jarqin opamiz, Gulzar opamizni taklif etamiz. Marhamat, o'ynab kelib prizlaringizni olib ketingizlar. O'razgul opa. Gulchehra, Gulmira, chaqqa chaqqa kelingizlar. O'razgul opamiz. Ismlari tutilgan mehmonlar, chaqqonroq kelingizlar, iltimos. Ayozni bitta so'zmasin, xorazmcha. Gulruh opamizni, Nasiba singlimizni, Zulfiqor ukamizni taklif etamiz. Zulfiqor jiyaniga 100 ming priz bor. Hasan akamizni sinfdoshlari. O'rtaga prizga. Priz. Zulfiqor o'ynab keling, prizga. Rahmat, aziz do'stlar. Endi yana tabrik so'ziga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelib ism shariflaringizni yozib ketasizlar. To'yimizni davom ettiramiz, aziz do'stlar. Priz olgan mehmonlarimiz, prizlarimiz muborak bo'lsin. Doimo mana shunday to'ylarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin. Priz ololmay ham qolib mana shu yerda ismlari tutilganlar kelib albatta yana prizlaringizni olib ketingizlar. Iltimos, qo'shiqlar bilan to'yimizni davom etamiz. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Ha! Mana. Kalsın deysin de, Yağmurlu kalsın deysin de, Yağmurlu kalsın deysin de, Dertlerinin yüreğinde Ağır kalsın deysin de. Son iki, üç, dört. Benim işim kalktım aşk aşk. Yavuzsuz aydarın başını bas bas. Girmesin boşuna bok, gözlerinden yas yas. Artık göremem seni, özgürlüğümden rast rast. Artık göremem seni, özgürlüğümden rast rast. Hey! Süper! Süper! Gelir yukarıda. Maşallah. Kalktım sana, kaşını taktın bana. İltimas etmeden kanımla oynasın. Kalktım sana, kaşını taktın bana. İltimas etmeden kanımla oynasın. Oynadım bana kanı, süpürüyorlar yanı. Kırlarından kanı, bana oynasın. Oynadım bana kanı, süpürüyorlar yanı. Kırlarından Şöyle Türk misafirlerimiz için. Qo'shimcha qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Sog'ligini davom ettiramiz. Rahmat san'atkorlar. Rahmat mana shu davramizda o'ynab turgan aziz do'stlar. Sog' bo'ling qizlar. Marhamat, kelin-kuyovlarni bir davramiz o'rtasiga taklif etsak. Kelin-kuyovlarimiz kelguniga qadar mana shu yerda bugun Muzaffar ukamizni hurmatlab kelgan kursdosh o'rtoqlaridan Feruza singlimizni tabrik so'ziga taklif etamiz. Muzaffarning kursdoshlari. Muzaffar ukamizni hurmatlab kelgan kursdosh o'rtoqlarini tabrik so'ziga taklif etamiz. Kelin-kuyovlarimiz uchun atalgan nikoh uzuklari davramizga keltirilsin. Qani kursdoshlar, kuttirmasdan kelishlaringizni so'raymiz. Baxt qasrini qurbon bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Marhamat. Rahmat, sog' bo'ling. Muzaffar lola, baxtli bo'linglar. Eng yomon kuningizlar shunikda bo'lsin. Çağlarımızlar köp bo'lsin. Kursdoshlar bilan sizlarning beshik to'yingizlarda qatnashmak nasib etsin. Mutluluklar dilerim. Muzaffer, baxtli bo'linglar. Müzik. Kameram baxtli. Yengemle beraber. Muzaffar kursdosh baxtli bo'l. Elminde maşkırda ağrıyorsa sıkır bir yılan canım var yakın diyor da esas ağrıyorlar. Seylemiş. Baxtli bo'l. Muzaffar, Lola, baxtli bo'linglar. Bir yastıkta kocanlar. Boza baxtli ol ama hiç qachon dönüklük etme da sense seyledim şu yarımı takansa şu yarımdan gitmek nasip da nima niyat arzu olsa o niyetleri Allah Teala o'zi nasip etsin. Glавный baxt. Müzik baxtli ol. Baxtli bo'l, müzik. To'yimga qutlug'layman. Müzik Lola, baxtli bo'linglar. Nasib bo'lsa uylangancha to'yib kelaylik. So'zimning oxirida kursdoshlarga adından podarkamiz bor, shuni qo'shib mana ruxsat bersin. Muzika! Kursdosh o'rtoqlar tomonidan to'ylar, sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat kursdosh o'rtoqlari, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'ylaringizda yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Aziz do'stlar, mana davramizga kelin-kuyovlarimiz uchun atalgan nikoh uzuklari keltirildi. Sizlardan iltimos qilamiz. Hozir mana shu kelin-kuyovlarimizni nikoh uzuklarini taqishga biz ruxsat qilmoqchimiz. To'y egalari Hasan akamiz Guldasta kelin kuyovlarning yoniga kelib turingizlar, iltimos. To'y egalarini o'rtaga taklif qilamiz. Chaqqonroq. Qani marhamat, kelin kuyovlarning yoniga. Muzaffarjon, Lola, mana sizlar uchun atalgan nikoh muziklari davramizda bitta ajoyib qarsalar bilan muzika sadosi ostida kelin kuyovlarimizga nikoh muziklarini taqishga ruxsat qilamiz. Nikoh muziklaringiz sizlarni bir umrga bir-birlaringizga abadiy bog'lab tursin kelin kuyovlar. Arkadaşlar pastayı getirelim. Lütfen. Kelin kuyovlar, mana sizlar uchun atalgan shirinlik torti davramizdan marhamat. Kuyovlarning oshxonalari, shampanskilarni tayyorlab kelinglar. Hasan akamiz, Guldasta, kelin kuyovlarning yonida turingizlar. Kelin kuyovlar, hayotlaringiz tort kabi shirin bo'lsin. Shampanskidek jo'shqinli bo'lsin. Bir-birlaringizni sevib, sevib yashangizlar. Baxtli bo'ling. To'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Biringiz oy bo'ling, biringiz quyosh bo'ling. Atrofingizda yulduzlar porlasin deymiz. Ikki qirraga chiqsalaringiz kelin kuyovlarimizga ko'rinmayapti, iltimos. Bugungi aytilgan barcha orzular, niyatlar hosil bo'lsin deb kelin kuyovlarimiz sha'niga qadahlar ko'tarilsin. Davrani tutadiganlar yor-yor, qadahlar jarangida parvoz. Mustaqil hayotning eshigi chertadi. Bir o'g'il aralashgan, ikki jo'r ovoz. Qani endi aziz do'stlarim, ikki chekkaga chiqingizlar, iltimos sizlardan. Davramizga operator tushunmadim. Davrani kengroq olingizlar, iltimos. Hammalaringizdan iltimos. Aziz do'stlar, qo'limizda prizlarimiz bor edi. Mehmonlarimiz kelib qolmasdan bir minut mana shu prizlarni berib yuboraylik. Kelin Jamshid, Aziz, Sanjar ukamizni, Jo'ragul singlimizni, Feruza Salom, Feruza Nurmetova sizni taklif qilsak. Qani marhamat. Zuhra. Kelin-kuyovlarimizni valsga taklif qilamiz. Birinchi vals faqat kelin-kuyovlar uchun, o'rtaga hech kim chiqib ketmasin. Kengroq bo'lingizlar, iltimos. Faqat kelin-kuyovlar qolsin davrada. Ikkinchi valsga albatta istak bildirgan mehmonlarni taklif qilamiz. Il attend dans cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Mademoiselle Anna, à Paris n'attend rien. Rien autour ne ressent ses lèvres. Le regard absent, il est seul et peur. Souvent il n'est pas fou, il aime ses tout, il la voit partout, il attend debout, debout, nous allons rien ne retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Baxtli bo'linglar. menga afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Ey go'zal, so'zlaring asal, sensiz dunyo menga afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim shamolda. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim jamolda. Qalbim qalbimdan yiroqda, shundan jonim qiynaldi. Qalbim qalbimdan yiroqda, shundan jonim qiynaldi. Ey güzel, so'zlaring asal, sensiz dunyo menga afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan? Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan? Yolg'iz sevsam o'zingni, judo qilding baxtimdan. Tanho sevsam o'zingni, judo qilding baxtimdan. Ey go'zal, so'zlaring asal, sensiz dunyo menga afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Ey go'zal, so'zlaring asal, sensiz dunyo menga afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman, bilsang hijron o'limdan. Bilsang hijron o'limdan, bilsang hijron o'limdan. Ey rahmat, kelin kuyov baxtli bo'linglar. Türk misafirlerimizi davet ediyoruz. Oh hey! Oh hey! Yeah. Bo'yicha davom ettiramiz. Yeah! Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar aziz do'stlarim. Azizlar, mana to'yimiz ham yakunlanib boryapti, lekin mana shu yerda Rustam akamiz tomonidan $10 priz qo'yilgan edi. Hozir mana shu prizni topshirish uchun Atamirda bitta Xorazmcha chiroyli muzika bo'lsa, Manzura Ko'charova davraga taklif etamiz. Tanso'vshitsa, marhamat. Qani o'ynab kelib prizingizni olib ketay. Judayam chiroyli raqqosa mana shu qizimiz. Manzuraxon, priz muborak bo'lsin, doimo to'ylarda o'ynab yuring. Aziz do'stlar, mana albatta bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Demak, bugun mana shu Bazarovlar hamda Do'smatovlar oilasida bo'lib o'tgan to'yda qatnashgan mehmonlarimizning hammalariga rahmatlar aytamizda. Shu yerda Gulmira singlisi bilan Gulshan qizlarini bir shu yerga mikrofonga taklif etmoqchiman. Sovg'alari bor ekan. Qizlar chaqqonroq kelsalaringiz. Canım Muzaffer, canım kızlar, sizlere baxt tilayman. Canlarım sağ olup uzun uzun ömürler tilayman. Baxtli, hamisha balali, chaqali. Apam bilan bo'lsam ham xush ekansiz. Ukam Muzaffer, kelinimiz Lolaça. Ömür boyu mutluluklar dilerim size. Sizleri çok seviyoruz. Ailemiz adına küçücük sovg'adimiz var. Şuna qo'shilmaga ruxsat edin. Marhamat, to'y egalarini bir davraga taklif etsak. Hasan akamiz Guldasta. O'rtaga kelinglar. To'ylaringiz, sovg'alaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Aziz do'stlar, to'yimizga yakun yasar ekanmiz. Albatta, bugun mana shu Muzaffarjon bilan Lola kelinimiz sovg'alar muborak bo'lsin deymiz, to'ylar muborak bo'lsin opalingiz hamda xolalari tomonidan. Azizlar, kelin kuyovlarimizga duo beradigan yoshullarimiz bor bo'lsa, mana shu mikrofonga taklif etmoqchiman to'yimizni jamlash uchun. Shamsiddin bobosi keling, to'yimizni siz ochgan edingiz. Sizni yana bir bora mikrofonga taklif etsak. Aziz do'stlar, bugun to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarimizga, karnaychi yigitlarimizga особое спасибо. Hamda operatorlar sizlarga, Atom Production Studio Zoir akamizga, Eser Royal düğün saloni xodimlariga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Hasan aka Guldasta doimo to'ylar to'yga ulashaversin. Hammamizga xizmat qilish sizlarning to'ylaringizda nasib etsin deymiz. Marhamat, Shamsiddin akamizni mikrofonga taklif qilamiz. Rahmat, og'ay qarindoshlar. San'atkorlarga rahmat, og'ay qarindoshlar. Kichkina to'ylarimizni o'tkazib berganlaringizga mana nevaralarim qo'sha qarisi. Eng yomon kunda mana shu kichkina kulishibgina o'tiraman nasib etsin-da. Rahmat, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling Shamsiddin akamiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan huzur topib baxti bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahdi bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib bolalari ko'p bo'lsin. Rohatin nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga deb. Siz azizlar bilan yanayam to'ylarda diydorlashguncha xayrlashib qolamiz. Mansurjon, omading qo'shilsin, doimo ovozingizga ovoz qo'shilsin. To'ylarda xizmat qilib yuring deb azizlar kelin kuyovlarimizni o'z oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Rahmat. Shu opama ham bir qarsaklar bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'linglar. Davom ettiramiz. Toylar.